Nurmuhammad. Ha? Ana 100 taqış, neç taqış bo'ladi? Ha. Sanab ko'rish kerak. Yerinyaptan, ha. Xo'sh yigitlar, xo'sh, yaxshisizlar. Assalomu alaykum, boshliq. Alaykum assalom, yaxshimisizlar? İşler qara, işler. Shundan gap. İşler zo'r ketyapti. Xo'p. Ana sizga aytgan uyimiz bor-ku? Ha, ha, ha. Tayyorlab qo'ydik. Devorlarni bo'yadik. Xo'p. Materiallar qildik. Yaxshi. Svetlarni eldik. Ha, konditsioner qo'ydik, televizor qo'ydik. Ha. Ha, mebellar qo'ydik. Hamma bo'ldi. Zo'r. Zo'r-ku. Ha? Shu faqat bitta muammo bordi. Qanaqa muammo? Fundament qo'yaylikmi, qo'ymaylikmi? Nima ahvoli? Assalomu alaykum. Efirda, eshitdinglarmi? Yomon bo'pti-yu informatsion dasturi. Va bizga yetib kelgan dastlabki xabarga ko'ra, kuni kecha tajribali arxeologlar qazilma ishlari olib borayotganda tajribasiz arxeologlarni topib olgan. Kuni kecha Sirdaryoda suzish musobaqasi o'tkazildi va ushbu musobaqada buqalar g'alaba qozonishdi. Va bizda ko'rsatuvimiz homiysi bor, azizlar. Ko'rsatuvimiz homiysi dadamning seyfi. Dadamning seyfi. Dadam pul olganimni bilsa, dabdalami chiqadi. Mehmonxonani ochdik. Endi nima ochamiz? Endimi? Ha, endi ikkinchi. Ha, mashinasini, mashinasini. Mashinasini yaxshi variant bu. Shuni sizlar. Yaxshi qoladi hozir, ha? Zo'r ketadi. Xo'sh, endi unga yana pul topish kerak. Kechirasizlar-da. Ha, savol bordi. Qanaqa? Yana shu Kaliforniya bor-ku? Ha, o'sha yerda rostdan kallar yashaydimi faqat? Ey, ey, ko'ray.